hamma ham yutishni istaydi, lekin hamma ham og'ir vazn ko'tara olmasligi mumkin. Ruslan Nuriddinov, Andijon viloyati Xonobod shahrida tug'ilib o'sganman. 1999-yildan buyon og'ir atletika bilan shug'ullanib kelaman. Hali hanuz taxminan bir 5 yil ichi Xonobod shahrida og'ir atletika bilan shug'ullangan bo'lsam, 2004-yildan Toshkent shahar Olimpiya sport kollejida ta'lim olganman 2009-yilgacha. 2007-yilda yoshlar terma jamoasiga qabul qilingan bo'lsam, 2009-yildan hozirgi kungacha kattalar terma jamoasida shug'ullanib kelmoqdaman. Men ikkita katta akam bor. Ular ham og'ir atletikachi bo'lgan. Taxminan 96-yilda deylik, mana birinchi marta og'ir atletika zaliga olib borishgan. Kichkinaligim sabab qo'limga stanga berishmasdi, lekin shu matta o'tirib tomosha qilishga ruxsat berishardi. O'sha paytlar agar adashmasam 90 kilocha ko'tarardilar. Ularga qarab vau deganman. Erkak kishi palvon bo'lsa shunaqa bo'lar ekanda deb undan keyin o'ylaymanki, aynan og'ir atletikaga bir muhabbatim uyg'ongan. 1999-yilda birinchi murabbiyim Gafarov Marat Zafarovich bo'lganlar, akalarimga aytgan, Ruslan uje stanga bilan shug'ullantirsak bo'ladi, boshlasak bo'ladi degan. 1999-yil boshlaganman, 8 yosh edim hali. Adashmasam oktyabr oyida birinchi marta stanga bilan ishlashni boshlaganman. Allohga shukr, birinchi trenerim juda ham yaxshi mutaxassis bo'lgan va 2-3 yil atrofi fizikani ko'targanmiz, ham jismonan chiniqqanmiz. Keyinchalik o'zi stanga ham ancha oson ketgan. 2002-yilda birinchi marta musobaqaga chiqqanman. 2-chi o'rinni olganman. Lekin umuman bir medal ola olamanmi, yo'qmi degan fikr bilan borganingizda 2-chi o'rinni olsangiz bu katta bir turtki bo'ladi ekanda. 2004-yil yoshlar o'rtasida musobaqa paytida Toshkent Olimpiya zaxiralari sport kollejini murabbiylari nazar tushib qolgan bizaga, shu ikkita bolangizni ro'rga olib keling deb biz o'zimiz ham murabbiyga aytgan. Yaxshi katta ballar bilan kirib ketganmiz. Shukr qilaman, murabbiyimiz ham juda yaxshi odam bo'lgan, demak yaxshi tayyorlaganda bizani ham yaxshi rezultatlar qilganmiz, plus o'qishda ham yaxshi bo'lgan ekanmiz, o'qishda ham katta ball olib 2-chi o'rindan 3-chi o'rinda kirib ketganman ro'rga. 2007-yilgacha yaxshi rezultatlar, yaxshi natijalarni ko'rsatib yoshlar terma jamoasiga qabul qilinganman birinchi marta. Sakkizinchi yilda esa birinchi marta Osiyo chempionatiga borganmiz yoshlar o'rtasida. O'sha paytlar 3-chi o'rinni olganman. Birinchi Osiyo chempionatim, u ham birinchi marta chet elga chiqyapman, o'rinsiz qaytib kelmayapman. U ham bir katta motivatsiya bo'lgan. Atiga 1 yildan so'ng Osiyo chempioni bo'lganman yoshlar o'rtasida. Umuman olganda butun umrim har doim birovga yutqazib qo'yardimda, uzoqi 2 yildan keyin o'sha odamni yutardimda. Yoki O'zbekiston chempionatida chiqaman, yutqazib qo'yaman. Keyingi O'zbekiston chempionatida yutaman. Shunaqa bo'lib, Olimpiada ham shunaqa bo'lgandi. London Olimpiadasida 4-chi bo'lib qolganman. 4 yildan so'ng Rio Olimpiadasida g'olib bo'lganman. 2010-yil birinchi marta kattalar o'rtasida jahon chempionatiga chiqqanman. 10-chi o'rinni olganman. Keyingi jahon chempionatim jahon kumush medal sovrindori bo'lganman. 2013-yilda o'zi g'olib bo'lganman. Hayot davomida shunaqa 2-1 bo'lib kelganda yutqazganimni ertasi keyingisini yutganman albatta. Musobaqaga tayyorgarlik umuman mojarosi o'tish qiyin masalada. Har doim yo kasal bo'lib qolasiz, yo bir balo chiqib keladida o'zi. 2014-yil jahon chempionatidan oldin juda bir
kuchli forma dedim, juda qattiq forma dedim. 200 kilo dast ko'tarishni 2 martaga qilganman. Bu jahon rekordi degani, bu jahon rekordini 2 martaga dast ko'targanman. İkincisida dast ko'tarayotganda tizzamdan menisk buzilib ketgan. Operatsiyaga ketganmiz. Atiga 3 oydan keyin jahon chempionatiga chiqib 2-chi o'rinni olganman, lekin vazn bo'yicha yutqazib qo'yganman. 240 gram og'irroq bo'lganman o'zim raqibimdan. Raqibim ham oddiy raqib emas, 2 karra olimpiya chempioni Qozog'istonlik Ilya Ilin bo'lgan. O'sha sal shoshqaloqlik qilib qo'yganmiz edi. Operatsiya bo'lib 3 oydan keyin o'zi jahon chempionatiga katta formaga chiqib, sizni oxirgacha ulgimagan bitib olishga. Jahon chempionatidan keyin yana muammolar boshlandi. Butun 2015-yil shu muammolarning yechimi bilan o'tdi. 2015-yil oxiriga yana bir marta operatsiya bo'ldim. 2015-yilda o'tkazib yubordim birorta musobaqasiz. Jahon chempionatiga ham bora olmadim, Osiyo chempionatiga ham bora olmadim. Ikkinchi marta o'zi botqoqqa botmadik sal. 2 oydan beri tizzaga astagina boshladik. Taxminan 9-10 oy vaqt bor edi olimpiadagacha. Yanvarda boshlagan bo'lsak, to aprelgacha o'zim ham o'zimga ishonmayapman, to'g'risi gap. Chunki mashg'ulotlarda yaxshi ketmayotdi. Tizzam ishib ketadi. Har kuni muz bilan o'tiraman trenirovkadan keyin. Juda qiyinchiliklar bo'lganida. Bitta turtki bo'ldi. O'zimizda Osiyo chempionati bo'ldi-da, olimpiadadan oldin aprelda. Osiyo chempionatida menga shart qo'yishmadi, chunki pointlarim yetarli edi. Menga yetishda bemalol tajda chiqib qorasan. Prosta bizaga ozgina rezultatni ko'tarib olishing kerak degan fikr bildirildi murabbiylar tomonidan. Deylik musobaqadan oldin 190 kilo ham rov qila olmasdim-da, 230 kilo talchoq qila olmasdim. Musobaqaga chiqib esa 191-235 qilardim-da. To'g'ris ochilib ketdim. Ko'pincha shunaqa bo'ladi ham o'zi. Odam ochilib ketadi. Shundan keyin o'zimga ham ishonch paydo bo'ldi. Shu olimpiadada yaxshi natija bilan chiqsa bo'ladi. Olimpiadada 194-237 olimpiya rekordi bilan olimpiya oltin medali bilan Allohga shukr qilaman. Bizda bir yaxshi olimpiada o'tgan. Ruslan Narudinov. Kilos below his best. There's a weight he's done before. We're all on tenterhooks now, and so is Narudinov as well. Looks like he's out there having some more fun. Ruslan Narudinov, the gold medalist in the men's 105 kilogram class, now lifting for an Olympic record in the clean and jerk. So strong. Can this cap a wonderful Olympic Games for Narudinov? The crowd tells you, a new Olympic record in the clean and jerk. For Ruslan Narudinov of Uzbekistan. A gold medal as well to Narudinov.